Jak łzy i indeksy. Indeksy, jak łzy i o. Thank you.
이렇게 야경 좀 되게 하죠, 아무도? 아니야, 야경 시작하다면 가야 옷 주다 되게 하죠, 아무도? 어떻게 다 하죠?
Mustafa albatta to'ygan munosib manzaraga ega bo'lgan shohnazar pasgohida. Aziz do'stlar, xonimlar, janoblar, barchamizga yoshlarning tantanavor tashrifiga guvoh bo'ldik. Muhtaram mehmonlar, kanzur bora xonadon egalariga uzoq kutgan daqiqalar muborak bo'lsin va har bir tafayli oqshomni yoshlar ulug' aziz insonlarimiz yaxshi niyatlar bilan ochib berishlari bo'l. O'zimizning chiroyli urf-odatlarimiz va an'analarimiz keyin urf-odatlarimizga sodda qolgan holda ushbu oqshomni yaxshi niyatlar bilan ochib berish uchun mana shu sahnamiz markaziga kamol va ehtirom bilan Muhiddin otamizni yaqinroq kelishlarini iltimos qilamiz. Yaxshi niyatlar bilan kechamizni ochib beradilar degan umiddamiz. Gaz Muhiddinov. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Shonli tun, dargoy polmon kuba, dargoy sherajonba. Mana ingiz bizinamiz. Sherajon, kelinki farzandasan, nikoh tugashisiz. Ahli sanatchimi bir, mana buni yoshlar ko'cha tarimish qilad, uni qilad, o'sib qilad. Elamon vatanamon. Sodiq inson shuda kelajak va ajoyib ajoyib farzandon to'xtab pisar tiyadu bor sho'rajon manam ki yoru do'sti jizzada manam ki darsamon kushod qiyamo kushod shun navbata rais bo mitin rais bo shumo omad san'atkoro abayam omad ma'raka naf qarat saraton atoy kandanashar Bu yapar mıydım? Kuşan beton. Dargoy Şirajon'da. Rahmetimiz, teşekkürleriz, soraytamız. Avvalambor, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleyküm, anacanlar. Assalamu aleyküm. Bir kolları bilen dünyayı, bir kolları bilen beşik kibretken validalar. Assalamu aleyküm. Orsa tohni talqon qilgu deb otajonlar. Assalomu alaykum. Bugun foydali oqshomga yaxshi niyatlar bilan qadam ranjida aylagan muhtaram mehmonlar bo'lib bor bugun. Yaxshi insonlar xonadonida katta bayram shodiyonasi. Oqshom qahramonlari Shahram Jasminaxon xush kelibsiz. Yana bir bora to'ylaringiz boring bo'lsa do'stimiz Shahrambek. Yorishdagi yorish bilan uzoq yillar qo'sh shahar baxtli hayot kechiring. O'g'lingiz o'g'il ekan. O'g'lingiz bo'lsin. Qizil gulgek osilgan qizingiz bo'lsin. Baxtli xonadonda baxtli yor bo'lish sizlarga hamma vaqt nasib bo'lsin. Aziz do'stlar, avvalambor har bitta ota-ona farzandli bo'lar ekan, Xudo xohlasa farzandimni rohatini ko'ray. O'g'limni kuyovlik to'nlarini kiyganini ko'ray. Qizimni kelinlik libosini kiyganini ko'ray deya niyat qilgan bugun otalarimiz Suhrat otamiz Asolat onajonimiz eng chiroyli niyatlarga beparvoq erishmoqlar. Aziz do'stlar, keling, ana endi tabarruk kaftlaringiz bo'sh bo'lsa, yildiroz olqishlarni hammamiz balandroq saramiz va ushbu oqshomni rasman tantanali qismini ochiq deya e'lon qilamiz. Qarshi chalib qo'yamiz. To'ylar muborak bo'lsin deymiz. Xonandayu sozandalar Ushbu xonadonning eng go'zal oqshomini esda qolarli tarzda o'tishiga biz bevosita o'z hissamizni qo'shamiz deb umidamiz va keling ayni daqiqalarda biz badiiy sahnamiz markaziga Toshkent tasvirdan tashrif buyurgan Zebo xonim milliy raqs ansamblini taklif etamiz va yosh bolalar, onajonlar, bolajonlarimizni o'z yonimizga olamiz. Sahnada Zebo xonim milliy raqs ansambli. How to be brave
siz taqsimkor taronalar siz tasavvur qilib bo'lmaydi. Balisa ham farkasiga oqshomning bezbo ijod qo'llaridan qarshi olasiz. Estradamiz yorqin yulduzi betakror iste'dod benazir san'at sohibi o'zbek turk eron ozarbayjon ojiz qo'shiqlar bilan barobarli qiziq beryotgan estradamiz yulduzi sanjar alimovni siz uchun qarshi olamiz. Bo'lgan boringiz. Mirza Rizo Kursandi, Mirza Tevkadi, har bir tarafa kudumaya tabrik mükünem. Yaşa baknoşan, kuşatirşan, şikayet yatuyu nazdoşluk boşan, habiz camayı aman kuşat, tuyhan barak boşat, şama de tevmü geyim. Surudama barı işman peşkaş, hazırı surudama şahsan barı madaran şud. Madaran hama vaxt sağ salamat boşan, doğu işe gerden, ham khayr usluyu nazda didar binikan, hama vaxt nesipan girad, şahsan, Домотрая барои модаршон хондам тим аз номи домотра барои модаршон хондам тим туй ҳам борак бошад.
حالا که از هسته از هسته شد شد خوش بگذاریم و بعد آره هم همه یک تکلیف بکنیم توی بام باره باشم. اگر اون ترکی شیرازی اگر اون ترکی شیرازی بعد از آرد دلی مورا موسیقی
Thank you.
Thank you.
Yaxshiroq kelasiz deb umid qilamiz. 2 yoshni yaxshi niyat bilan tabrik va muborakbod etasiz.
Asiya Metal Profil ijodkorlari, korxona xodimlari Timur akamiz, Ilhom akamiz, Otabek akamiz bizni tinglayotgan bo'lsalar, barcha kollektiv do'stlarni taklif etmoqchimiz, ular tomonidan 2 yoshga aytilajak yaxshi niyatlarni bevosita guvohga aylanamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Lolaning ochilgan kelin kuyovning peshona terisi yaxlab tursin. G'am alam ko'rmasin bundek zamonda jajji o'g'il qizlarni yetaklab yursin. Assalomu alaykum, uzoqdan kelgan mehmon va mehmonzodalar. Mana bizning bugun kollektivimiz Shahramjon, Bahri Bulinkajon. Inshaalloh eng yomon kuningiz bundan ham ziyoda bo'lsin. Inshaalloh Allohim sizga, Robbim sizga qizlaringizni quvontiradigan solih va soliha farzandlar ato qilsin. Qalbingizda qanaqa ezgu amallar bo'ladigan bo'lsa Alloh sizlarni ijobat qilsin. Inshaalloh bundan ham ziyoda kunlaringiz bo'lsin. Biz kollektivimiz nomidan Samarqand metallurgiya zavod nomidan barchani chin qalbimizdan tabriklaymiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Do'stlar, rahmat sizga. Endi ketib qolish bo'lmasin. Do'stlar, iltimos qilamiz, keling, yaqinroq kelinglar, marhamat. Yana do'stlar bormi davrada? Na, mana shu kollektiv hamma yigitlarmi? Hammalar taklif etamiz, keling, marhamat. Mana shu hamma yigitlarimiz Azim Metal Profil ijodkorlari ham. O'ylangan akalarimiz bo'lsa taklif etamiz. Xitoydan tashrif buyurgan xitoylik mehmonimiz. Xo'p. Akalarimiz hammamiz o'ylanganmiz, ha? Yo, bo'yda ular bormi? Hamma o'ylangan. Farzandlaringiz bormi? Kimda qanaqa farzand? O'g'ilmisiz? Ikkita o'g'il. Xudo xolasa kelasi yil yaratgan ekan, mana shu yoshlarga bir chiroyli farzand ato qiladi. To'g'rimi? Lekin tasavvur qiling, chaqaloq keldi xonadonga, kelin kuyov. Eng birinchi o'rinda nima olish kerak bo'ladi chaqaloq uchun? Na, onajonlar chaqaloqga nima kerak bo'ladi? Baribir farzandni onalar katta qiladi, nima kerak bo'ladi ona chaqaloqiga? Na? Bola katta qilmaganmi sizlar? Beshik kerak bo'ladi, ha? Beshik nima kerak bo'ladi? Baqirib aytinglar, onajon keling, mana sizga onangizga bo'ladi. Nima kerak bo'ladi onajon chaqaloqiga? Pampers? Ye. Yechin. Pampers kerak. Yana nima kerak bo'ladi? Bundan qilamiz. Sizlar bilasizlar, akajon, nima kerak? Bitta-bitta chaqaloqga nima kerakligini aytamiz. Mana bitta xonaga kirasiz, chaqaloq uchun nima kerakli bo'lgan narsani ko'rasiz. Bitta-bitta aytamiz, keling. Kasha kerak. Kasha kerak. Soska kerak. Soska kerak. Pampers kerak. Pampers. Tushunadida bu o'zbekcha? Chaqaloq. Sing qayerda? Qarsho. Bravo. Thank you very much. Agamiz o'tirib olsa-da o'zbekcha bilmasa kerak. Nima kerak bo'ladi chaqaloqqa? Kim kesha kerak bo'ladi, nima kerak bo'ladi? Uch kesha sanaymiz, chiqib ketasiz. Bir, nima kerak bo'ladi chaqaloqqa? Bizga kerak kiyimlar. Kim kesha bo'lsa aytdilar. Adiyo. Adiyo? Xo'p, o'rashdan adiyo kerak. Yo'rga. Yo'rga kerak. Qarshi yo'q kerak. Mehr kerak. Mehr kerak, ota-onani mehr kerak. Yana nima kerak? Farzandga oromlar chiroyli ism qo'y va mehr muhabbat. Ism, ism qo'yish kerak, to'g'ri. Nima kerak yana? Manga nima kerak bo'ladi? Mana siz aytgan gapni. Rahmatda qarsagina bo'lsa yigitlarimizga olqishlar qo'yamiz. Nazarimizda Shahramdek Jasmina xon nima kerakligini bilib o'tirdik. Xudo xolasa Allohim Hasan Husanlardan bersin, Fatima Zahrolardan bersin deganman. Shu niyatga qo'shaman degan bir chiroyli qarsaklarni oqshom qahramonlari uchun chalib qo'yamiz ikki yosh. Baxtli bo'lsinlar. Aziz do'stlar, marhamat, ana kollektiv do'stlar, barcha mehmonlarni badiiy sahnaga raqslarga taklif etamiz va jonli ijroda qarshi olamiz Sanjar Abduvohidov janoblari. Siz uchun buyurdi. Marhamat. Thank you.
مادرم مادرانه تکلیف میکنیم موافق طلب سرودای سالین تراش میشه سونی سونی با جرو با دام تیم مرحمت مادرانه بدل تکلیف میکنیم
Sonca, Abdullohidov janoblariga,
va ular bosqichidagi xonandagi ustozlarimizga alohida tashakkurlar so'raymiz. Muhtaram mehmonlar, aziz do'stlar, hamda borak xonadoniga kelgan uzoq kutilgan daqiqalar, farzand to'ylari muborak bo'lishini tilab qolamiz. Muhtaram mehmonlar, yana bir bor barchangizni Shukurovlar xonadonidan xush kelibsiz deymiz. Xushvaqt bo'ling. Hamisha hamma vaqt bo'ling. To'ling, to'kilmang. Qatoringizdan hech qachon kam bo'lmaymiz. Kechamiz davomida yoqib ishtaha aziz mehmonimiz bo'ling. O'ylaymizki, bugun barchangiz xonadon egalarini hurmat qilib tashrif buyurgansiz, azizlarim. Sizlarni ham yaratgan Alloh ushbu kunlarga nasib o'rozi aylasin. Havas qilgan har bir insonni yaratgan degan mana shunaqa chiroyli kunlar yetkazsin deymiz. Tangri qo'llab har yigitga omadni himmat aylab bersin barcha ne'matni. Davlatiga loyiq topsa savlatni. Salomati bo'ylariga buyursin. Topganlari to'ylariga buyursin. Hikmatlardan terim do'rug' gavharlar. Bobolarim dumo aylar shaharda. Yor bo'lsin deb o'g'loniga zafarda. Avlodida alqom ishlar tug'ilsin. Topganlari yaxshi kunlarga mana shunaqa chiroyli kunlarga bersinmiz. Aziz do'stlar, yaxshi niyatlar, dil izhorlarga davom etamiz va badiiy sahnamiz markaziga yarim marotaba yaxshi insonlarni kechamizni aziz mehmonlarni bir tentirlik bilan yaxshi niyatlarga o'ziga xos chiroyli tilaklarga taklif etsak va davramizda Kiyoturamizni, Jahanjonni, barcha do'stlari Qordon egalarini qutlash uchun badiiy sahnamiz markaziga Kiyoturamiz Jahanjonni do'stlari, og'aynilari, bugunlarimizda Ismoil akamiz, Samandar akamiz, Rashidjon akamiz boshchiligidagi barcha do'stlar, og'aynilar barchalarni, mahalladosh do'stlarni, hammalarni badiiy sahnamizga taklif etamiz va do'stlar tomonidan ikki yosh uchun yaxshi nafarni ishtirok etishlarini iltimos qilamiz. Do'st bilan obod o'ying kar bo'lsa u vayrona ham do'st qadam qo'ymas ekan vayronadir koshona ham. Albatta insonni yaxshi yomon kunda har doim yonida turadigan qalqon bo'ladigan bu kishi do'stni bo'lar ekan va o'ylaymizki bugun Kiyoturamizni mana shu to'y boshlaganlardan beri yonlarida qalqon bo'lib turgan mana shu do'stlari aka ukalari jigarlarini yakunroq taklif etamiz. Marhamat, Ismoil akamiz, Samandar akamiz, Rashid akamiz, mana shu akalarimiz boshchiligida barcha do'stlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yo'l birodarlar, xushomadetom. Aga, yangi kuni baxtli shabet, shirin yangi boshlar, to'g'rasi. Ayni dunyo va shirin niyatidan mujod baroy shu mavzuga. Va bu shu mavzuga Asalom karo yaqtan iltimosi sal. Aga yaqtan musiqa shu o'xshaydi. Oqshomga mehmon ijodkorlar estradamiz yulduzlar tashrif buyurgan, lekin iltimos qilamiz. Bitta chiqurli savolimiz bor. Biror kelmasa bu yerga kela bo'lsin. Tabriklash agentligi ijodkorlar tashrif buyurgan. Ulardan so'ng biz siz kutgan ijodkorlar taklif etamiz. Vatan asisten mutasayyiblarni. Rahmat. Salomat bo'ling, do'stlar. Omon bo'ling. Muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, davom etamiz kechamizni va ushbu oqshomga ikkala yoshni ularni oila a'zolarini tabriklash uchun tabriklash agentligi Varos kompaniyasi ijodkorlari tashrif buyurganlar biz jamoa ehtiyotidan tabriklash agentligi jamoasini taklif etamiz. Rahmat.
bol iki boy bir diyorsan. Sof tilekler, pök niyetler, bir kıyos ikros bilen, cemdir bugün kadirdanlar, cemdir bugün dost duyuyor. Avalamal, assalamu alaikum, deyimiz hürmetli hanımlar ve cenablar. Barca barcangizge hayırlı keç hamda, yokumlu işini hatırlayan oldu. Laroz tabirtaş agentliğinin bana şundayı, faizli, unutulmaz okşamge, teşrifimizin asıl sabahçıları. Bugün onlar için en unutulmaz kun bo'lgan insonlar barchamizning mana shu yerga jam bo'lganimizning sababchilari biz kamol va ehtirom bilan davramizga ota-onalarimizni, Shuhrat onajonimizni, Asolat onamizni, Akobir otajonimizni hamda Bahor onajonimizni olqishlaringiz sadosi Geçe bir faiz. Müslümanlar köksüde kalkıydı yürek. Sizni kutlamoqlik bizge erur farz. Azizler, yaxshi kun, to'ylar muborak. Avvalambor, Shahram akamiz, Jasmina opamiz, sizlarni bugungi eng unutilmas, eng uzoq kutilgan, eng baxtli kunlaringiz, visol oqshomingiz bilan chin qalbimizdan tabrik-u muborakbod etamiz. Ilohim baxtli bo'linglar. Sizler şunday baxtli bo'linglar ki, manaman baxtliman deb yurgan insonlar sizlarga doimo havas ila bog'ishsin deb qolamiz. Albatta to'y yaxshi. To'yni hamma o'ylaydiki, eng ko'p kelin kuyov kutadi deb. Lekin kelin va kuyovdan ham ko'proq kutadigan, xavotir olib, tayyorgarlik ko'rib, yugur-yugur qilib, hammani bir davraga jamlaydigan insonlar mana shu insonlar. Bizani ota-onalarimiz bo'lishadi. Otajon, onajon, eng uzoq kutgan kunlaringiz keldi. Hozir hammadan ham eng baxtli insonlar o'ylaymanki sizlar. Sababi bir necha yillardan buyon orzu qilib, niyat qilib kutgan kunlaringiz keldi. Mana shunday unutilmas kunda hammani bir davraga yig'ib, hammani jam-jam qilib mana shunday el yurtga osh berib to'ylar qilib beribsiz. Inshaalloh havas qilgan insonlar har birlarga mana shunday chiroyli kunlar nasib etsin deb qolamiz. Azizlar bilasizmi? Eng yaqin do'stimizda ham hasad bo'lar ekan. Jondan suygan yorimizda nafrat bo'lar ekan. Borimizda ham, yo'g'imizda ham qadrimizga yetgan bittayu bitta otajonimiz bo'lar ekan, onajonimiz bo'lar ekan. Seni sevdim deganlar ham tashlab qochar ekan. Tashvish ichida do'stlaring ham eshik yopar ekan. Yiqilganda, singaningda zor-zor yig'lagan faqat otajonimizgina, faqat onajonimizgina bag'rlarini ochar ekanlar. Maros kompaniyasini tashrifimizning sababchisi bugun davramizda yo'qlar. Zarnigora opajonimiz albatta biz bilan bir necha kunlar oldin bog'landilar. Mana shunday fayzli kunda borib, mana albatta ota-onamni, ota-onalarimizni xursand qilinglar dedilar. Yoshlarimizni mana nomimdan tabriklab qo'yinglar. To'g'ri, men hozir musofirman. Yonlarda emasman, lekin har bir o'sha yerdaman. Hammani juda ham sog'inganman. Hammani yaxshi ko'rishimni aytib qo'yinglar deganlar. Va sizlar uchun dastlab onajonlarimiz uchun o'zlariga o'xshagan chiroyli gullarni qabul qiladi.
o'yinlarimiz tashakkurlarni so'rab qolamiz. Joy namoz ustida duolar qilib, mehrini poyimga to'shagan odam. G'am cheksa, oh urib bag'rini tilib, farzandi dardida yashagan ona. Boriga shukr deb, yo'g'iga sabr, hech qachon qalb ruhi sinmagan onam. Fidokor, mehnatdan izlagan qadr, shu yoshga kirib ham tinmagan onam. Sizsiz, bahorlarim ko'rinar kuzdek. Sizlar kunduzlarim, nurli charog'on. Hech kim silamaydi boshimni sizdek. Hech kim sevmas meni sizdek onajon. Sizni panohida aschasin egam. Mudom yorug' qilsin yuzlaringizni. Siz mening eng aziz kishimsiz onam. Ko'zimga surtaman izlaringizni. Onajonimiz, Zarnigor opamiz siz uchun juda ham yaxshi tilaklarni aytib yubordilar. Sog'inganlarini, yaxshi ko'rishlarini o'zlari bir chiroyli maktub yozib, bizdan o'qib berishimizni so'radilar. Mana shu maktubni shaxsan hozir qizingiz nomidan deb qabul qilasiz. Assalomu alaykum aziz onajon. Bu men sizni mehringiz va muhabbatingiz bilan dunyoni ko'rgan va sizni jondan ortiq sevuvchi qizingiz. Onajon, siz mening jannatimsiz. Sizsiz hayotimni tasavvur eta olmayman. Sizni ovozingizni bir muddat eshitmasam, o'zimni behalovat sezaman. Onajon, bugun sizga bir muhim gapni aytmoqchiman. Sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Siz bergan tarbiya tufayli men bugun juda baxtiyorman. Sizni borligingiz esa bu mening baxtimni yanada ziyoda qiladi. Onajon, siz dunyodagi eng yaxshi onasiz. Barcha onalar yaxshi, lekin mening onam tengsiz. Mening onam bebaho. Musofir yurtlarda qadringiz sezib, sog'inch qurg'ur qo'ymas yurakni ezib. Go'xida telbadek ko'chalar kezib, onajonim, sizni yomon sog'indim. Tundami, yesada ovqat tongdami, kechalar topolmay uyqumda rohat, Allohdan so'rayman didoringiz faqat. Onajonim, sizni sog'indim. Bilimning quvvati, ishim barori, iymonim pokligi, qalbim qarori, ko'zimning nuriyu, dardim darmoni. Onajonim, otajonim, sizni sog'indim. Onajonim. Yetkazish albatta. O'ylaymizki, bu albatta quvonch ko'z yoshlari. Sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz. Ozgina bo'lsa-da sizni xursand qilgan bo'lsak, biz o'z maqsadimizga erishdik desak ham bo'ladi. Marhamat, so'z navbatini endi otajonlarimizga, onajonlarimizga bersak, farzandlaringizni chiroyli qilib, duo qilib berasizlar degan umiddamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, men o'y aziz. Xushomad etondan qo'yinim bor. Kelo
bilmagan doğru o'sha o'qishni qarik bilan qilishib yurishda kirdi. Hamma xo'jinaxa dedi hatto. Zarnigoron sog'salomat qo'rqada bacha ko'rsha pesha qash va sog'salomat deb qarindi bu. Rahmat bacha va hamid qatar paykada. Hurmat izzat qada va ekada rahmat bacha. Qorakat bo'kisho yish kisho ishte. Rahmatimiz, onajonlarimiz, otajonlarimiz yana bir bora eng chiroyli kunlaringiz muborak bo'lsin deymiz. Hurmatli xonimlar va janoblar, bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Ozgina bo'lsa-da ota-onajonlarimizni quvonchlariga sabab bo'lgan bo'lsak, biz o'z maqsadimizga erishdik. E'tirof uchun e'tibor uchun tashakkurlar izhor etamiz. Shohnazar bazmgohiga, DJ akalarimizga, sozandalarimizga, barcha-barchangizga e'tibor uchun tashakkurlar. G'aroz agentligi hamisha yaxshi kuningizda xizmatdamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat deymiz. Marhamat, navbatni bitta chiroyli fotosessiyaga beramiz. Bizga esa ruxsat. Laros kompaniyasi jo'sbodariga alohida tashakkurlarimiz aytamiz. Ota-onalarimizga qanchalik yaxshi niyatlarda dil izhorlarini arqoq etmaylik bari Alloh nazarimizda. Onajon sog' bo'ling, otajon sog' bo'ling, umringlar uzoq bo'lsin. Marhamat bir chiroyli fotosessiya jarayonidan so'ng biz kechamizni yana bir chiroyli niyatlar kuy qo'shiqlarini davom etamiz. Yerdim aloq oshlamaylik yurishob, mol dunyoni shoshma, mayli qoplab top, yuragingni qiynar ekan istirob. Nega? Nima uchun deysan, onajoningni, otajoningni topolmaysan. Aka uka, opa singil, jigar bari, ammo bitta ota-onamizni o'rnini bosolsa qani? Xudo kechirgin bizni, bir kun kelar ekan, chidolmay doddingmiz. Faryod uramiz, ota-onamiz hech qachon topolmaymiz. Ota-onasi borlar biling, siz bu hayotda eng baxtli insonlar qatoridasiz. Borib so'rang ota-onani qadrini. Ota-onasini yo'qotib qo'ygan insonlar. O'shalar aytib beradi ota-onani qadrini. Shahrambek, yoningizda otangiz borlar. Yoningizda onangiz borlar, ayting, kimdan kamsiz? Nahotki boylik, nahotki davlat bu dang'alama saroy bo'lsin. Nahotki boylik bu eng oxirgi rusumli mashina bo'lsin. Nahotki boylik bu duru javohir bo'lsin. Yo'q, azizlar, adashasiz. Boylik bu bizni oq yuvib oqtaragan onamiz. Davlatimiz bizni otamiz. Asli shular emasmi? Bizni bu dunyoda duo qilgan holda har doim bizni tarafimizni olgan holda birovni og'ziga berib qo'ymaydigan insonlar asli shular emas. Onajon sog' bo'ling. Boya ko'rdim yig'laganingiz, yig'lamang. Bugun baxtli kun. Xudo xohlasa farzandlaringiz baxtli bo'lsin. Ulardan baxtini ko'rasizlarga nasib qilsin. Onajonlar uchun bitta munosib qarsakida bo'lsin. Olqishlar qo'yamiz. Rahmat. Onajonlar sog' bo'ling. Aziz do'stlar, davom etamiz. Ana endi keling, hammamiz o'z joyimizda kelib o'tib olamiz. Keling, marhamat, taqdirlavon sizga muntazir. Muhtaram mehmonlar, aziz do'stlar, kechamizni davom etamiz va yuqorida va'da berganimizdek, oqshomga mehmon san'atkorlarimiz juda muhtaram va ushbu oqshom ayni daqiqalarda kechamiz qahramonlarini qutlash uchun estradamiz yorqin ijodkori tashrif buyurgan. Siz ularni bilasiz, siz ularni qo'shiqlarini tinglaysiz va rohat olasiz, qarshi olasiz. Shaxsan kiyotoramizni, do'stlarni va yuragida o'ti bor barchani taklif etamiz va sahnaga estrada yulduzi Marat Satikovni taklif etamiz. Marhamat, qarshagina bilan, marhamat. Я не бросаю, не ловлю. Для других давно закрыты двери.
просит прощения, но она настырная, упрямая. Вот такие шлет мне сообщения. Я ведь не игрушка, скажи своим подружкам до свидания. Я цветочек хрупкий, я требую особого внимания. Я ведь не игрушка, цель поцелуйчик, игрушка на прощание. И мой на этом точка, ну а девчонкам гудбай, до свидания. Деньги есть? Деньги есть!
sjećanje i tijelo. A sve ljubav često ti si štao. I se izneti žita krina i zimo. I da lica se za kružbu i cimo. Často i vozni ruku po paši voda. I druga noći i prošli je vraća. I njivici svi silici každe čas. Moj život na svece je tom to odgala. I si reći spiju, reći spiju skanca. I drugo a zadati na srca. Raz, dva, tri, četiri. Drži ruki meči širi. Daj po šestje vano i ho.
Для меня сегодня великая честь присутствовать среди вас всех. Я сегодня хочу поздравить прекрасную, замечательную пару с днем свадьбы. Я хочу, чтобы эти прекрасные люди продолжались в своих будущих, необыкновенно красивых, как они сами, детках. И сегодня здесь, среди вас, есть самые замечательные братья, друзья. Если я никому не буду предоставлять слово, просто если есть братья, можно, пожалуйста, подойти рядом ко мне, и мы все вместе сделаем сюрприз нашему дорогому, самому замечательному жениху от всех замечательных братьев. Можно пригласить всех братьев. Притом, я не буду слова никому давать, не переживайте, все братья здесь соберемся и сделаем посвящение от самых дорогих. Еще братья есть, да, могут братья к нам на встречу прийти, пожалуйста, соберемся все вместе и сделаем нашему дорогому брату посвящение, которое укоренит этот прекрасный родственный союз и воссоединит двое прекрасных сердец. Увы, регламент не позволяет нам долго ждать каждого, но я бы очень хотел, чтобы все братья пришли, все собрались, и мы навстречу пошли. Всем навстречу. Посвящение мой брат от всех самых замечательных, которые здесь собрались, братья, вот здесь. Это наше посвящение от самых замечательных братьев.
Один плюс один не превращается в ноль. Низкий поклон, я желаю счастья молодым, и пусть это будет дорогой гладкой, дорогой ровной, и пусть их преследует взаимопонимание и, наверное, та любовь, которая, как известно, способна творить настоящие чудеса. Слово моему замечательному коллеге. Низкий поклон. Спасибо. Эстрада Юлдусы Марат Садиков, Тышролик Арсагина Болсын, Мешман Жонда Орчар Куямыз, Аламыз! Узге басылышларына активный бюджет Адахында тәсәркілдарын сойтамыз. Азиз дұстар, айында тихрада бади сахнеге, Йонымге, Шаукер Бекамыз, Яхын Рохкерес Анитмас Мақшынан, Шаукер Бекамыз, Турмыс Ортақлары, Яңгамыз, Яхын Рохкерес Анитмас Мақшынамыз. Олар Мешманлары Баламба бүгін сұрал отамыз, Асарбаны жанымыз, Фарсантарынан, Бақты күндерді сұрымызынан басан бұрыс мақты. Фионтурам үшіні қалқонлары, үшкерлері, әкәкшонлары бұқын көздері туан үшкейді. Бақты анлерді сұрымызынан басан бұрыс мақты. Өбірі бар шағады яқын оқ келесіз, ұзақ сафарда байып, әйті бұл келер кенгзәрдігар отамыз, яқшиятларына әйтіп бардылар. Шағады кәміз, әлбатты. Шахрам әкәр, ей достым, ей бұрадарым, қадірге етіңсіз болсын әкәңгіз. Қолыңыз кіксіз болсын әкәңгіз, бір күні құрысы мәдар тенкәңгіз. Бейгенелер таман чапалмейсіз. Әкәр үке, апа сенгілден башқаны тапалмейсіз. Әгер яныңызда болсын әкәңгіз, апаңгіз, сенгіңгіз, емәкілер пайын опыңгіз. Базардан башқа апасыңды тапалмейсіз. Бұлардан башқаны тапалмейсіз. Әзіз достар, қазашына қазаман, досыман дегенлер арқадан пұшақ құрады. Яқшы көресе, яныңызда болген достарыз заман күресе таштап кетеді. Лекен, бәләсіз ма қошына қатында кемсіз яныңызда тұрады? Яман күресе, яныңызда тұрады, ген әкез болады, үкәңіз болады, жаның жүгерләріз болады. Сәғаләк тәбірдейміз. Құда оласа, қанадағынға еңі бір келін тәшіп өрмақтар. Апа жанымызға ауызды намаз құда оласа, апа сіңдеп боласыз. Білмегенлерді бұл кетерсіз. Нәсіп болсын көкәрі, Құда хақынасын бір айынайыңыздың бір ағызасы болады деген айтамыз. Кені үкке ауыз ниетлерді сол етші қолды. Яғымызға шүкірат отамызынан әсәлет мана жарымызынан. Яна бір маратаба, яқын бақы тәкліп етмақшымыз. Ота жарымыз сөйлі болсалар, біз жарымызға тәкліп етамыз.
Рахмат деймиз, марҳамат. Азиз дўстлар, энди келинг. Барчамиз ўз жойимизга ўтириб оламиз. Онажонлар, отажонлар, бир чиройли келин салонлар бўляпти. Шундай чиройли. Назарда бир чиройли фотосессия. Я навбат берсак, мана шу мавзуда. Марҳамат. Келинг-ёв, ота-онлар билан бир чиройли фотосессия. Ундан сўнг ваъда берилган ролик сизга тақдим этиламиз. Фотографларимиз рахмат деймиз ва фотосессияга ажратилган вақт ўз ниҳоясига етгани маълум қилган ҳолда ота-оналарибизни барча меҳмонларимизни ўз жойларини эгалаб олишини илтимос қиламиз. Азиз дўстлар, хонимлар, жаноблар, келинг барчамиз ўз жойимизга ўтириб оламиз ва ваъда қилинганидек Шукрона медиа ижодкорларидан ўзга хос ролик сизга taqdim etilishi arafasida va biroz fursatlardan so'ng barchamiz nigohimizda Shohnazar va sizga himoyadorlardan Shukrona media ijodkorlaridan bir chiroyli rolik taqdim etiladi. Uning uchun o'ziga xos ajoyib rolikni bir chiroyli hordiq ila tomosha qilish uchun kelib-kelib albatta o'z joylarini egallab olishlari kerak bo'ladi. Va undan so'ng biz navbat bersak bo'ladi, savolchilar. Qarshalasiz Shukrona media taqdim etadi. Marhamat. Thank you.
Birinci karsagiler ne kadar mumani sırna yaptılarsa koyamaz. Bravo, bravo. Özgüçlük mahir ustaları Şükrana media operatörlerimizga alohida tashakkurlar va ular tomonidan suratga olingan mana shu ajoyib videoning qahramonlari Shahram va Jasminaxonga aktyorlik mahorati uchun biz alohida tashakkurlarni izhor etamiz. Aziz do'stlar, muhtaram mehmonlar, ana endi davrani to'ldirgan holda raqsga tushadigan vaqt keldi. Nazaringizda. Keling, yaxshi yerlarni izhor etish uchun albatta. Agar to'yni qo'shnilarni yaxshi niyatlarisiz tugatsak, manimcha yaxshi bo'lmaydi nazarimizda. Va hamsoyalar, qo'shnilar, opajonlar davramizda Farangiz opamiz, Nasiba opamiz, barcha qo'shnilarimiz taklif etsak, undan so'ng oqshomning mezbon ijodkorni bemalolmaning shartiga taklif etsak bo'ladi nazarimizda. Marhamat, qo'shnijonlar tomonidan ikkovimiz yaxshi niyatlar bor ekan, biz va Nisanda markazga ularni barchalarga xitob qilishlarini iltimos qilamiz. Uzoqdagi qarindoshdan yaqindagi qo'shni afzal deya bilishga aytilmagan albatta. Marhamat, hamsoyalar, qo'shnilar, albatta qo'l bilan kelganlar yo'q nazarimizda chiroyli sovg'alarni taqdim etishdan oldin niyatlarni izhor etasiz. Assalomu alaykum, marhamat. Assalomu alaykum, dobry vechir, dorogie gosti. Сегодня такой счастливый день, наши братишки Шахрам. Сегодня у нее свадьба. Поздравляем от всей души. Бахли Шаука Джон, Келин Кади, Кошапин Шетон. Яга Бьема, Яга Бикайшмо. Эстарбе. Яга Биджон Морак Шават. Духтар Келинни, Духтар Шават, Кон Шават. کن باشا دارم همین ترش کلینو انامامو قبول مکنه بیب رجوعی نازو تا مکنه با خواهد که دکرده Mana bugungi yig'ilishimizning sababchilari bo'lmish ukamiz Shahramjon, kishining umr yo'ldoshlari, kelib qo'shuvimiz bo'lmishlar, Jasmina oila. Avvalambo, men bu ikkala yoshga chin dildan baxt tilayman. Uzoq umr, sihat salomatlik, oilaviy totuvlik tilayman. Zarina opamning iltimoslariga binoan. Kelin, kelin desinlar, jonon kelin desinlar. Kimni kelini deganda Asolat opani kelini desinlar. Kelin kelin desinlar, jonon kelin desinlar. Shahramjon ishdan kelganda kulib kutib olsinlar. Yangi biyim kelin Morak Shavat. Ukaim kati kelin Baxtli Shavat. Zora shuna bineton. Zoyakta shok muzika Shavat. Plajdagi kelin o usulka dodane. Tashakkurlar, sorry tamas. Rahmat. Ana endi aziz do'stlar keling, stol atrofida o'tirish yetarli. Chunki davrada jonli ijroda chiroyli kuy qo'shiqlar yangramoqda va badiiy sahnamiz markaziga oqshomning mezbon ijodkori Sanjar Abduvohidovni taklif etamiz va ular ijrolaridagi sho'x qo'shiqlarga barchani raqsga taklif etib olamiz. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Sanjar Abduvohidov xonanda va sozandamizga alohida tashakkurlarni so'raymiz. Bravo. Bravo deyishimiz kerakmi? Yo'q, bendan. Aziz do'stlar, yana bir bora oyoq qo'lingiz hech qachon dar ko'rmasin. Bugun mazaxda naqsi tushadigan oqshom. Bugun farzandlarini eng baxtli kunlarda ko'rayotgan ota-onamizga yaxshi niyatlarni so'rab ketadigan oqshom va ayni daqiqalarda oqshomning ko'rinib turgan nuqtalaridan biriga yetib keldik nazarimizda. Marhamat, Shahram Jasminaxon, siz uchun ajoyib tor, shayx holatda, Shohnazar bazmgohi, ofitsiant do'stlarimiz marhamat tortni, badiiy sahnamiz markaziga olib kelishingizni iltimos qilamiz va kechamiz qahramonlarini tort kesish marosimiga taklif etamiz. Marhamat. Siz aybdorlari kechamiz qahramonlari o'ziga xos ajoyib torni birga ertaklar bilan hamkorlashishga hayotingiz xuddi shu ishlarning kabi shirin bo'lishini farzandlarni xudo xohlasa bir suyukli otajonisi suyukli onajonisi bo'lib yurishingizni bevosita tilakdoshimiz. Shunchalar bo'lsa, oyidan bo'lsa,
kim dardda bo'lsa. Men yo'qsin, men bo'lib uni suyibman. O'lgusa ishqda kibir zolibman. Jismimni zo'r ishga berib qo'yibman. Mansuri kim suyibman. Mansuri suyibman. Allohdan so'raymizki, oqshom qahramonlariga Romeo va Julietta, Tohir va Zuhro, Layli va Majnunni sevgilardan ato qilsin. Keling, ana endi o'yinchi tortishish marosimi o'z nihoyasiga yetish arafasida va davrani keng olgan holda oqshom qahramonlarini muhabbatli qaynoq raqsi avansga taklif etamiz. Keling, azizlar, barchamiz davrani keng olamiz. Shahnada faqatgina qirol va qirolichamiz. Chiroyli musiqalar. Solitamos. Quem te partiu? Alba também tomou na guerra, como o cara não está na guerra, aquele que é o passivo, ele ora para onde na guerra. E acho que ninguém tinha conta, todo mundo era partido entre o morte. Eu não me chamo na rua, a cor de outra cor. Do arma da torta, se os paros, né? Querem que eu me acarguei. Acho que tem. Torta com o Jack Torta, o que é que eu sou? Eu sou o Jack Torta, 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 eu sou o Jack Torta. Nós vamos ter que esses paros são os novos que é de choque nas armas, o Jack Torta, que são dos caras, torta, saca da dona, mas olha, joga, olha, joga, mas os jogos, joga, mas vai que eu tenho que ter choque nas armas, mas o Jack Torta, que é o que os novos que tem que ter arafas para dar. Va ularga chiroyli chiroqlar, o'ziga xos bir atmosfera olishida ikki yoshni Farisga taklif etamiz.
Yasmina'yı biraz alkışlayız, boşlayız uçlar. Namaz alkışlar koyalımız. Bravo, bravo. Uçlar. Rahmat, çok hoşlarımız sizler düşünmeyin. Bahamat Moftalabi, Nomotore Modoroshom, Onajonlar Hünyası, Bari Modoron Kondentim, Badavra Modorona takip okuyayım bakalım. Onam bor baktım butun, Onajonum bor baktım butun, Onam bor taktım butun, Hasta borsam çok yeder mi? Onajonlar oynasın, Bir bülasıyla gel, Hakka olursun gel, Allah aydın ki ile gel, Kızını doyum oynayacağım. Bir bülasıyla gel, Hakka olursun ile gel, Allah aydın ki ile gel, Kızını doyum oynayacağım. Thank you.
Onajon charchamadingizmi deganimda shunaqa charchadim dedingiz. Men sizga o'shanda nima deb aytdim sizga onajon? Hali to'yda shunaqa o'ynaysiz, xursand bo'lasiz, charchoqlaringiz chiqib ketadi. Inshaalloh bo'lsin. Hali bu boshlanishi. Hali Xudo xohlasa Alloh bir bilan chiroyli tabirlar beradi. Ularni chiroyli to'ylar oldinda. Xudo xohlasa farzandlaringizni, nabiralaringizni baxtli kamon ko'ring. Muhtaram mehmonlar, aziz do'stlar, oqshom foizli tarzda o'tdi. Esda qolarli xotiralar, esda qolarli chiroyli niyatlar, tilaklar hamma-hammasiga guvoh bo'ldik va har bitta boshlangan narsaning qarangki oxiri ham bo'lishi muqarrardir. Mana shunday chiroyli tarzda yozilgan dasturxonga keling, bir yosh ulug' onajonlarni iltimos qilsak, otajonlarni iltimos qilsak, bir chiroyli duo o'qilgan holda dasturxonga bir chiroyli duo o'qib bersalar, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Onajon keling. Qoyasiga yetdi demaymiz. Yangi oyda boshlandi. Muhtaram mehmonlar, Shohnazar bosimgohiga alohida tashakkurlarimizni izhor etamiz. Xonanda yuzsozlarimiz Sanjar Abduvohidov boshidagi ijodiy jamoaga alohida tashakkurlar. Shukronamaycha ijodkorlarga alohida tashakkurlarni izhor etamiz. 2 yosh baxtli bo'ling. Yor-yor sadolar ostida kecha mustahkamotiga ruxsat beramiz. Yasta, ay shabla,
Yardona gül durdona, işte aşkıma devona.
veriyorum.